Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. YouTube kanalini ko'ruvchilar. Mana 40 jo'ra, 40 ag'ayni deydi. Atirgulni 3 xilini, oqi, sarig'i и qizilidan ekkanman. Buni ekkanimga mana bir hafta bo'ldi. Bir haftadan beri bularim mana yangi kurtaklar chiqardim man. Men buni sotishga tayyorlab, atay mana shunaqa emulsiyalar bankasiga ekib qo'ydim. Mana yangi побег lari chiqib turibdi. Mana bularida ham, mana har birida. Mana har birini damatakka payvand qilingan bu. Mana har bir anaqasida chiqib turibdi yangi yangi, mana novdalari bari yangi yangi chiqib turibdi. Bularga men azonda suv quyib qo'ygan edim. Bularga ham endi mana удобрения lar berishimiz kerak bahorga. Buning uchun men kaliy gumat degan mana shu dorini beramiz. Ildizini rivojlanishiga ham, barglari yangi otib chiqishiga ham, bariga zo'r bo'ladi. Hamma gul magazinlarida sotadi, mana kaliy gumat deb yozib qo'ygan. Gumat kaliy. Mana buni 10 litrga ikkita kolpachogini qo'yamiz. Mana bitta. Mana ikkinchisi. Meni lekin 10 litrlik, shu 10 litrga ikkita kolpachogi yetadi buni mana. Normasi shu mana. 1. Mana 2. Qopqog'ini yaxshilab silkib yuboringlar, suv qolib ichiga tushib qolmasin. Свойство sini yo'qotmay yaxshi turadi. Mana buni aralashtirib yuboramiz. Azonda men yaxshilab suv qo'ygan edim. Endi mana kech bo'lib qoldi. Tagiga mana o'zidan uncha aqib chiqib ketmaydigan qilib quyib qo'yaman bularni. Ildizin rivojlanishiga rosa zo'r. Bahorda mana shunaqa gullarga kaliylar yetishmaydi. Shuning uchun kaliyni aralashtirib, buna birovlarda parashokligi bor, birovlarda mana shunaqa suyuqligi bor. Shuni kimda nima bor, ana shunaqa qo'shib, sizlar ham aralashtirib quyib qo'ysanglar, ko'karib, yashnab ketishiga rosa ham yaxshi yordam beradi. Bahorgi ozuqalar mana shular. Shularni sizlar ham qilinglar. Gulinglar rosa yaxshi o'sadi. Hammaga xayrli kun. Keyingi videolarda uchrashguncha sog' omon bo'linglar.